Junsang! Junsang! Sanxyuk, Junsang, qarzingni qachon berasan? Men sendan qachon qarz olgan edim? Ey, ha, xotirang yo'qotganding a. Ha, mayli, qo'yaver. Qarzim yo'q sendan. Ey Jonsan, yaxshimisan jo'ra? 6 oy oldin qarz olganding, qachon qaytarasan? Men sendan qarz olmaganman. E, xotirangni yo'qotganding a san a? Ha, bo'pti. Qarzim yo'q sendan. Ha Junsang, nima qidiryapsan? Eslolmayapman. Ha, sen xotirangni yo'qotganding a? Ha, mana lala kutagligida olarding har kuni. Menga yozib qo'ying. E, eski qarzingni qachon berasan? Qanaqa qarz? Tir yo'q bu, bor olib ket. Shonga tegdi shu Junsangga. Qarzlaringni qachon berasanlar? Beramiz, beramiz. Qachon berasanlar, aytlaring? Junsang, nima bo'lyapti? E, ko'rmaysanmi? Mana ular qarz olishgan bermayapti. E? A, sen xotirangni yo'qotganding-ku, qanday eslayapsan? A, men olganimni eslolmayman. Berganimni otni qashqasida eslayman. Kim berganimni eslolmaydi? Aytgin menga, Sanxyuk.